Metanga aksiya so'raganlar uchun eksklyuziv обзор ni qilib o'tamiz. 90 talik gaz баллон original jihozlari bilan 4 поколение 4 million 200 ming so'mga программа, прошивка lar bilan qilib beramiz. Avtomat коробка bo'ladigan bo'lsa, программа, прошивка, motor, коробка hammasi ichida bo'ladi. Qo'yilgan jihozlarimiz Alex Optima Pico блок управления si установка qilindi, original Polshaning. Elektron sistema, map датчик, suv датчик, включатель gacha Polshaning hisoblanadi. Форсунка miz original 01 Polshada ishlab chiqarilgan форсунка miz установка qilindi. Original Action kompaniyani X reduktorlari bilan qilib beramiz. Bu komplektatsiyamizga 1 yil garantiyasi bilan qilib beramiz и hamma kafolati ega. 1 yil ichida biron bir запчасть отказ qilgan bo'lsa, yangisiga almashtirib beriladi. Kimga shunday sifatli, ishonchli, tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Barcha turdagi avtomobillarga metan, propan, gaz установка xizmati mavjud. Adresimizni eslatib o'tamiz: Sirdaryo viloyati, Guliston shahrida joylashgan. Batafsil ma'lumot va aniq lokatsiyani Telegramdagi mana shu pastdagi raqamlardan olishingiz mumkin, do'stlar.